Jigarlar, hammaga assalomu alaykum. Tamir Mediada yangi loyiha. Ana endi siz tanigan va siz yoqtirgan barcha blogerlar bilan ochiqchasiga suhbat olib boramiz. Va bugungi birinchi mehmonimiz Abdulbosit aka, ya'ni Vodiy Peter. Xabaringlar bor, Vodiy Peter o'zining game klubini ochgan. Hozir kiramiz va intervyuni boshlaymiz. Qani ketdik. O'zi shu yerda. Assalomu alaykum. Abdulbosit aka, charchamayapsiz. Yangi loyiha aka. Nima to'plananlar? Avvalambor yangi game arenangiz bilan tabriklaymiz. Rahmat aka. Fazli bo'lsin. Aka, bugun siz bilan ochiqchasiga suhbat qilamiz. Undan oldin shunday game klubda bitta obzorini ko'rib olsak. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum jigarlar, game arenaga xush kelibsizlar. Hammaga zarur xona, Donald Trampga ham, Putinga ham kerakli xona. Tushundinglar, hojatxonamiz. Drink room, polni aldenliklar ko'p klublarda tashqarida turadi. Bizniki ichkari alohida xona qilib qo'yganmiz. Kirib bemalol kerakli suvlarni olib ketish mumkin. Bar, ko'ryapsizlar, bunaqa noan'anaviy usulda bo'lgan, xudo xolasa, chiroyli usulda. Chaqshuq, hamma narsa bor, pista bo'lsa, kimga nima kerak bo'lsa, xudo xolasa, makroni ko'chirib kelib qo'yganmiz. Arenada bepul Wi-Fi bilan jihozlangan. Xudo xolasa, ishlasanglar yo'qolmaydi, avvalambor yo'qolmasin. Kameralar bor. Bu yerda showmat xonamiz, Andijonning pro igroklar o'ynaydigan eng oxirgi rusumdagi kompyuterlar. Kompyuterlarimizda aksiyalari bor, shu Bonuslar. Bu sizlar uchun bonuslar. zo'r imkoniyat ekan. Har bitta kelgan mehmonimizga bonuslar taklif qilinadi. shunaqa paketlar bor. Bu asha o'zi kichkina ko'ringani bilan katta televizorimiz bor. Bu yerda har hafta chempionat bo'ladi, bilasizlar. Chempionatda chempionlar rasmlari turadi mana shunaqa bo'lib. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin bo'lib shunaqa turadi. Sizlarga ham rasmiylar turish uchun kelib qatnashib o'ynab ketinglar. Xo'p, game arenamizda showmat xonamiz bilan tanishdik. Eng premium klassdagi xona. Alienware monitor, G Pro 2 mishka, stolni polni kori bilan yopganmiz. Hali kichkinayib u bo'lmasligi uchun, o'zim shuning ichida yurganim uchun 4070 Ti, 5060 Ti video kartalari, ular kelib o'tirganlar umuman keta olmayapti. Doim mijoz. Power oshdan bo'lgan. Shasharan power. Shashara doim bor mehmon bo'ladi. Ko'ryapsizlar, yaqinroqda olib keling, mana chaynab yerda choylar ichib o'ynaydi kontrda. Biz yoshligimizda kalta yeb o'ynardik, hozir ular choy ichib o'ynayapti. Orqada rasmlarga alohida e'tibor berasizlar, qo'l mehnati. Bunga kontrda rasmlarni chizdirganmiz, kartalarni. Kartalar, har bitta karta aralashgan ekan bu yerda. 10 talik xonamizdan 4 ta mavjud. 300 Hz monitor, 4060 video karta bilan jihozlangan. U ham menimcha shahardagi Libo gamtronlardan solisha oladi. Mana eshikda o'zi, eshikda ham tarixi bor. Alohida bir anaqa ega. Xo'p, bu ofis zalimiz. Ofis zal bo'lgani bilan bu yer premium VIP zal, VIP xona deb qo'yamiz, stand deb qo'yaman. Bular premium, bular VIP. Zowie BenQ monitori bilan o'sha keskichilar juda yaxshi biladi buni. Zowie BenQ. Ha, shunaqa. Professional igrok, donklar hozirda shu monitorda o'ynashadi kontrda. 5 talik xonadan 4 ta. Xo'p, klaviaturalarimiz ATK eng yumshoq, o'sha uni ushab ko'rmaguncha bilmaydi. Razer 40 ta kompyuterimizda G Pro, qolganlari обычный yaxshi klaviatura mishkalar bilan jihozlangan. Bitta savol beraman Abdulbosit aka. Dizaynni qayerdan oldingiz? Dizayn ko'proq bu yerdan olingan. Terilgan Mix shunaqa klublarda yuramiz. Misol mana shu tepada ham Game Point degan game arena bor. Toshkentda juda ham kuchli. Shundan ko'chirganmiz. Endi bu dunyoda hammani narsadan yaxshi narsalarni o'rganasiz. Shunaqa eshiklarimizni ham ovoz chiqarmaydigan yaxshisidan qo'yganmiz. Eshiklar ham shift ishlaydi. Dod desa ham birov eshitmaydi. Tirik qolgan chiqaveradi ashxonadan. Game arenamiz hozircha shu, uni endi tarixi bor, uni alohida gaplashamiz. Qurollarga e'tibor berasizlar, har xil qurollarni maketlarni yasaganmiz. Ko'rishingiz mumkin.
baqirma kasofat degani, lekin hech qachon hech kim bu ovozga amal ham qilmaydi, buni borligini bilishmaydi ham. Bu prosta devorlar. Biznikilar ha, vala qiladi, ayniqsa bir oltisilar. Xush kelibsiz aka. Xo'p, aka, arena bilan tanishdik. Vaqtingiz bor. Vaqt o'taviydi. Bemalolchilik. O'ta bemalol. Bo'ldi, sizga qattiq savollarimiz bor. Uka, liboyi. Faqat sekret bo'lmaydi, ochiqchasiga. Ikki gapiraman. Nagili. Nagi. Bo'ldi, bo'lmasa Men buni qarra deymiz, davaychi keldi. ket. Aka, oldindan aytib qo'yamiz. Video to'liq chiqadi. Qanday bo'lsa shunday chiqadi, kesilmaydi. Video chiqqandan keyin uka, ovoraylik yoki mayerni kesaylik dedingiz. Xo'p bo'ladi, roziman. Ochiqchasiga gapir. Abdulbosит aka, siz shu yo'nalishga kirishingizga nima sabab bo'lgan? Sabab aytaylik, sabab yo'q. Biz ham oldin shu o'ynab yurardik. Ayam kuladi hozir. Alloh rozi bo'lsin ayamdan. O'ynab ish qilib oldi-da, shuni deb berdi kulib. Endi hammaga ham emas. Yurdi, taqdir aka. TikTokdan boshlangan hammasi. TikTok oddiy ko'rardik. Bitta ikkita video qo'yuvdik. Uchib ketdi shu videolar. U sohada hech kim kontrd videolarni qo'ymardi odatda bu paytlar. Biz endi prolar bilan yuraman. Andijonlik prolarning o'yinlarini qo'ysam, qandaydir zo'r bo'ldi. Odamda shunaqa kasallik bo'lib qolar ekan, prosmotrni xohlaydigan bo'lib qolasiz ekan. Nima video qo'ysam uchyapti. Keyin TikTokda yurdim. Primoylar qildik, oddiy sharoitlarda u bu. Menda bitta odat bor, nimaki ish qilsam, eng yaxshisi bo'lgim keladi. Yo ash ishni oxiriga yetishim kerak, yo umuman qilmashim kerak. Shunaqa bo'lib, Primoy boshlandi. Keyin streamga kirishimiz sababi 10 talik kompyuter, 20 talik, kichkina oddiy обычный, juda ham bir oddiy kompyuterxona. Kompyuterxona shu darajadaki, bu betda kontrol o'ynayotsa, yugurib o'lgan odam nari betga o'tsa, set xatib oladi. Pol qimillab. Shunaqa joy, men alohida kichkina 17 monitorli serverda telefonimda Primoyda 11-o'yinchi bo'lib kirib stream qilib o'tiraman. Gapirib, kulib, like bosinglar deb bitta oshdan o'rgatib qo'ygan, ekran to'sib like bosmasa. Shunaqa obuna chiqdi. Hamma meni auditoriya zo'r qabul qildi. Hazil-huzullar, anjoncha deb juda ham ko'p odamlar hozirgacha hurmat qiladi. Hazil-huzul. Undan keyin O'zbegim bor, Trade Center. Shuni podvaliga kompyuterxonani yurgizaylik deb taklif tushdi. Narxni aytishni bilmayman, oldin ishlamaganman birovning qo'lida. Kirdim, "Nech pulga ishlaysan?" dedi. "Nech pul ishlayapti ishing?" desam, 4 millionga dedi. 4 millionga ishlayman dedi. Asha oy qilayotgan oyligidan 3 baravarga oshirdik savdoni. 3 baravarga oshirdik, ular meni yoqtirib qoldi, do'g'ri qilib 1 oy ishladik. 1 oyda 250 million savdo qildik. Naqd pul 250 million so'm savdo qildi. Bu ular kutgandan ancha yaxshi natija edi. Endi bilasizlar, ish bor joyda u bu bo'ladi. Konflikt chiqdi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Biz u yerdan chiqib ketdik. Biror rozi bo'lmaydi-da, rahmat aytmay. Mana Andijonga aytaylik, faqat Andijon emas, butun O'zbekistonda shu o'lgan kontrni, ya'ni qayta tiriltirdingiz. Aytganingizdek, game klublarda bitta o'zbegim bilan emas, boshqa game klublar bilan ham ishladingiz. Sodasini ko'tarib berdingiz. Shularning ichidan sizga qaysidir bittasi rahmat dedimi? Endi tiriltirdi deganda O'zbekistonda deyishimiz menimcha sizlar tanimagan odamlar ham bor. Asad aka degan odam bor. Shu ko'p hissa qo'shgan. Hamma yo'lda boshlang'ich ishda o'qigan, endi u Toshkentda qilgan. Vodiyda bo'lsa, gap bo'lishi mumkin emas. Misol men desangiz, ha deyishim mumkin. Men odatda men deyishni yomon ko'raman, men Allohdan. Shu Xudo qandaydir bir qobiliyat orqamizdan odam ergashtirib qo'ydi, shu bilan bo'ldi. Endi rahmatga kelsak, uka, hozirgi zamonda odamlarga rahmat aytish qiyin. Men ikkita klub bilan maza qilib ishlaganman. Ikkita klub meni yaxshi ko'radi. Men ham ularni ochiq oydin aytaman, yaxshi ko'raman. Secret Gaming bilan Oqaya Gaming. Ikkala joy как будто o'zim uyimga kirgandek o'yering kiraman. Muhammad Ali hamda Sattor. Xudo xolasa bular bilan biz ish sohasidan ham avval aka-uka edik. Hozir ham aka-ukamiz, dalsa aka-uka bo'lamiz. Shu ikki klubdan boshqalari hech qachon rozi bo'lmagan, bo'lmaydi ham, rahmat ham demaydi. Misol
bor yana Asgard bor mana o'zimiz yaqinlarimiz, radnoylarimiz uyga ham bemalol kirib chiqaman. Muomalalar yaxshi bo'laveradi, baribir ichida jinda qiyin endi baribir g'alati-da xullas. Xo'p, gapirayotganda baribir bir nimanidir bekitayotganga o'xshayapsiz. Bittasini ochiq gapirib bersiz. Yo'q, bekitadigan narsa yo'q. Bitta joy bilan ishlaganmiz. Boshida endi qizil daroshkalarda kutishib olib, degan xudo xolasa 0 joydan ko'pchilik biladi. 0 uyiga odam bormaydi, hozir ham bormay qo'ygan. 0 joydan zo'r qilganmiz. Juda yaxshi mehnat qilganmiz. Pullarimiz ham qolib ketdi, ishladik netdik. Bu dunyoda biroda haqqi biroda qolib ketmaydi. Albatta, hozir qaytar dunyo ukalar juda tez qaytadi. Men xudo xolasa ota-onam rozi qilib, ota-onam duosini olib yurgan odamman. Inshaalloh men xudoda anaqalarga ishonaman. Ota rozi, xudo rozimi? Bo'ldi. Otam alhamdulillah mendan rozi. Onam doim xizmatidaman. Sizlar ham joyiga qo'yamiz. Uni u yog'i natija Allohdan, yaxshilik ham, bo'lay narsa ham. Shunga u boshqa klublarda eslamaymiz, o'zimiz ishga qaytaylik jigar. Bo'ldi. Har xil game klublarda ishladingiz, yurdingiz. Voy, men buni qara deb turib, vodiy bitta arenani ochdingiz. Endi bu arenani ochishda sizda qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi? Kim oldingizda turdi, kim orqangizdan ish qildi? Endi har bitta ishda o'zini qiyinchiliklari bo'ladi. Shunda siz qaysi qiyinchiliklarga to'g'ri keldingiz? Shular haqida batafsil ma'lumot bering. Xo'p, vodiy bitta arena ochilishi ham ishonchsizlik bilan bo'lgan. Akam bor, ko'pchilik taniydi. Uka dedi, shunaqa menda joy bor dedi, davay ochamiz dedi. Xo'p dedi, joyni ko'rdik, ma'qulmi dedi, ma'qul dedim. Ko'rdik, bo'ldi xo'p, qachon ishni boshlaymiz dedi. Ammo opayt dedi. Farqi yo'q dedim. Davay indindan boshlaymiz dedi. Katta proyekt uka, juda katta proyekt. Xudo xolasa hozirgi holatimiz vodiyda bitta bo'lib turibdi. Bitta bo'ldi. Endi o'zim maqtanish emas, endi men ichida yurib o'zim shu o'zimiz game arenaga baho beryapman-da. Klub bilan arenani farqi bor-da. Bu e-sport arena dedik, sababi bu yerda libo professionalniy igrok kelib o'ynab keta olmaydi, kamchilik topa olmaydi. Xo'p, deylik, vodiyda sanali o'rinda deylik, xo'p, bitta ham demaylik. Ochilyapti, akam kelyapti, davay gazini bosyapti. Ishonmayapman, endi ko'pchilik aytyapti, og'iz kuygan qatorda ham fudab ichadi. Allohga tavakkal, nima bo'pti deyapman. Gazini bosdik. Endi mana buni bu yog'iga yig'ilashli gaplar boshlandi. Bitta dizayner olganmiz. Dizayner bizga va'dalarni berdi. 2 oyda bitadi arenaning dedi. U dedi, bu dedi uka, qo'l tashladik. Ish boshlandi. Xotirjam yuribman, Nukusga ketyapman, Samarqandga ketyapman, Buxoroga ketyapman, Toshkentga ketyapman, showmashlar bilan. Ish ketyapti. No, ish ham shiftda ketyapti. Hech bir oldiga surilmayapti. Unisi u deydi, bunisi bu deydi. Xullas, oxiri to'xtaldik. Qachon men ishim bo'ladi deyapti. Aka, uzr, endi gapingizni bo'laman. Dizayn shuncha cho'zgan bo'lsa, ustalarchi, ustalar. Yaranga tushibmen. Usta mana qarang. Oldin biz dadamiz ham aytgan, poddalarimiz ham aytgan, payg'ambarimiz ham aytgan. Ustani peshonasidan terisi qurimay turib pulini ber degan. O'ylayapsizmi, qaysi darajadagi gap bu? Hozirgi ustalar peshonasidan ter chiqmay pul so'raydi. O'tdacha hayvonlar! Hayron qoling, usta zoti svarshik bo'lsin, elektrik bo'lsin, addelchi bo'lsin, yog'och usta bo'lsin, gipsakardon usta bo'lsin, beton quyadigan usta bo'lsin, kafil bosadigan bo'lsin, hech qaysi usta gapida turmayapti. Shunda ishni boshlamasdan oldin pul so'ragansiz. Yo'q, ishni boshlamasdan avval hali yechilmay pul so'raydi, doговорga keladi. 3 kundan keyin kelaman, pul ber deydi. Pul berasiz. Yaxshilashib ham ko'rdik, mebelchi bilan ham ishladik. Hech qaysi usta zoti bilmayman, men mana ko'pchilikdan so'rasam hamma dod deyapti. Mana kamerasi qani? Sizlarda ham shunaqa bo'lganmi? Ustalar nima deysizlar? Peshonasidan ter chiqmay turib pul olyapti. Qurimay turib pul berish naryoqda tursa, uka ustalar qon qildi. Elektrik kelgan, dizayner bilan kelishib olgan, 2 oy yo'q.
2 oyda bitish kerak. Hali hech narsa bo'lmagan. Uni u qildim, oxiri o'zim turdim uka. Boshda ko'rsatgan xonalarim bor, 4 ta xona. 2 ta xona bo'lib tushdi. Dizayner menga o'lchayapti. Chizmada chiqmayapti. Chizmada chiqmayapti. Xona tushmayapti, sig'mayapti, tushunyapsizmi? Men endi hamma xonani kompyuter stullarning razmerini bilaman-da. Misol, kompyuter stoli moncha santimetr, eni moncha bo'ladi, uzunasi moncha bo'ladi. Shunaqa hisoblanadi-da. Keyin hammasini misol 5 talik xona qilsangiz, 5 talik deylik, обычный 5 talik xona 5,5 metr bo'lishi kerak. 6 metr bo'lsa zo'r bo'ladi. Chunki 1 metrdan stolga chiqib ketsa 5 metr bo'ladi, 1 metr yo'laqqa qolishi kerak. Biz 90 dan qildik, 4,5 metr stolimiz, 1 metr yo'l yopib qo'yganmiz, 5,5 metr joyimiz bor. Xo'p, 5,5 metr bu yog'iga yana 5 metrdan, 5,5 metrdan 11 metr joyimiz bo'lishi kerak. Sig'mayapti kompyuterda, sig'dira olmayapmiz. Keyin bitta oshnam bor, juda yaqin oshnam. Endi u oshnam trez yurib olmaydi. Bitta menda keldik. Qadam o'lchayapmiz, metrimiz yo'q, butmagan holatda. Oyog'imizni o'lchasak chiqyapti. Dizaynerga aytsa, men bilmasam deydi. Bo'lar ekan, shu kompyuterda bilmagan narsani biz ikkita bitta sog', bitta anaqa odam o'lchab qo'yapmiz haligini, holat og'ir odam. Voy deyapman, bo'pti, Allohga tavakkal, ishni boshladik. Erkak bo'lsa aytish kerak, qoyil uka sizga deyish kerak. Hech narsa ish qilmadi. Hamma yo'lda o'zim aytdim, hamma yo'lda chizib, yerda o'tirib chizib berib, "Mana bunday qilasam, safardalik paytimda qaysi xona qanday bo'lishi." Babi yaxshi chiqdi, hammaga yoqdi. Meni ko'nglimdagi idealli bo'lmadi babi. To'g'ri, ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Ikkita usta ishlayapti ishxonada o'ylang. Bittasini dizaynerimiz topgan, bittasini men topganman. Ularni ishchisi ikkita, meniki 3 ta. Bittasi 80 mingdan ishlayapti, meniki 40 mingdan ishlayapti. Qanday bu to'g'ri keladi? Keyin meni ustamon dedi o'zi. Bitta umuman dedi, "Siz ichida ham tashlayman, odamsiz, Aronbek" deyapman, chaqiryapman. Qaysi tomonni shpagul, do'konni yamin ular qilgan, yamin bular. Qaysi tomoni yaxshi chiqibdi desam, bir xil u deyapti. Bir xil ish. Endi odamlar shu darajada bo'lib ketdi, endi shunga deyapman, ustalardan mashaga keldim. Dod dedim. Oxiri Allohga shukr. Biroda aybdor qilmaylar. Allohdan aytgan kuni bo'ladi. Potirab yurib, oxiri mana shu arenani ochdik. Hammani qiziqtirgan savol shu arenani to qurilishidan ishga tushib ketgungacha necha pul rasxod ketdi? Faqat bekitmaymiz. Alohida aytaymi, itoga summani aytaymi? Общий summa 300 ming ketdi. 300 ming. 310 ming ketdi hisobda. Usta haqqi, mayda juda kichkina narsalar. Remontimga 120 ming ketdi, qolgan hamma pul kompyuterga ketdi. Lekin kompyuterlar ham xudo xolasa hammasi yaxshi. Endi bitta ishda qilsangiz bilasizmi, misol bitta mashina qanchadir pobegga yuradi bu. Biz ham 5 yillikni mo'ljallab qilganmiz. 5 yildan keyin обычный kompyuterlar balki shunaqa bo'lib ketar. 5 yildan keyin balki bu darajada qurilmalar bundayroq bo'ladi. 5 yillikni qurdik. Hozirda shaharda yaxshi video kartali kompyuterlar 40-60. Bizda eng pasti 40-60. Ochilish kuniga qaytadigan bo'lsak, ochilish marosimi qanaqa o'tdi? O'zingiz ko'nglingiz to'ldimi ochilishdan? Kimlar keldi? Yo'q. Ochilishdan ko'nglim to'lmadi. Hali bitta savol edingiz, kimlar yoningizda turdi degan gapga. Hech kim yonimda turmadi. Liboyni oldida ayta olmayman. Bittasi kelib, "Nima bo'lyapsan?" demadi. Men ko'p bitta narsa bu dunyoda. Men hech kimdan hech narsa kutmayman. Hech kimdan hech narsa kutmayman. Deylik, birovga yaxshilik qilgan bo'lsam, men qilganman, menga ham qilish kerak degan narsani bilmayman. Sizga yaxshilik qildimmi, Alloh uchun. Siz menga qaytarishga majbur emassiz, qaytarmasangiz xafa ham bo'lmayman. Yonimda hech kim turmadi. O'zimning qiyomatli ukam bor, Fazillo. Shu kelib ketib turadi, maslahat beradi. Nularga hammasinikida biz turganmiz, maslahatimizni berganmiz, xabar olganmiz, netganmiz. Keldi, aynan ancha-muncha odam, podpischilarimiz, o'zi begonalar keladi yo'q aslida. Men ko'rmagan odamlarni qovun torg'iz tashlab o'tib ketdi. Ustalarni hormen deb suv tashlab o'tib ketdi yozgi kunida. Shunaqa narsalar ko'p bo'ldi. Endi u g'oyibona ishlar. Hech kim turmadi. Hech kim turmasa ham amalladi. Chunki bo'ladigan ish oshlig'ingiz bilan ham bo'ladi, yo'g'isi ham bo'ladi. Ochilishga keladigan bo'lsa, Ramiz degan ukam bor Toshkentda. Juda ham yaxshi ko'raman. O'pishkuluch deb qo'yaman laqabini, O'pishkuluch. Tanisiz Ramiz akasi. Xullas Ramizdan juda katta yordam bo'ldi. Keyin bitta ishni xato qilib qo'ydim.
Blogerlar bor. Abdulvosit aka, malades. Andijonda bunaqa kompyuterxonachasi deb o'ylamadim. Eng zo'ri bo'ling, dahshatli bo'ling. Andijonda bot bo'lib qolmaydi. Tushundingizmi? 900 kelinlar. Endi qanaqadir odam kontent xohlaydi-da. Misol biz ham endi bloger sohasiga kirib, biz ham ancha-muncha bu kunlar tanib qoldik. Shu sohada bitta noodatiy taklifnoma chiqartirdik-da. Deylik, blogerlarga berdik. Lutch kelin olmasa ham istoriya qo'yadi. Shunaqa narsalar bo'ladi. Ochilganda bildirishlik uchun. Endi ko'pchilik uni noto'g'ri tushunib, menga ham taklifnoma bermading, taklifnoma berib chaqirmading deb ko'pchilik xafa ham bo'lib qolibdi. Ukalar, akalar, men uylanmadim. Ochdim. Instagramda dod deyapman kelinglar deb. Endi u foydalanishlik uchun ularga beruvdik. Tushunda hozir ham asha kelmagan yaqinlarim ham ko'p. Har kuni mashinalar ham ko'p. Shuning uchunki kelmaganlarni kelsa quchoq ochib kutib olamiz. Kelganlardan Alloh rozi bo'lsin, kelmaganlardan xafa bo'lmaymiz. Yana bitta savol, bunga hamma qiziqadi. Donatdan, ya'ni streamdan deylik. Bitta stream qilsangiz qancha pul topasiz? Qancha tushum bo'ladi? Yo, savol menimcha noto'g'ri bo'ldi shekilli. Men hech qachon pul topaman, stream qilsam deb stream qilmayman. Bu meni o 5-mi, 7-ishimda, asosiy ishlarim bor. Shu paytgacha men tezroq stream qilsam-u pul tushsa-yu degan narsa hayolimdan o'tmagan. Bekarga bo'lsa ham stream qila olaman. Mana hozirgi o'yinlarda umuman stream qilsangiz donat. U donat ular balig'ovi. Bergan beradi, bermasa yo'q. Bo'lganda bang'allatishib olgan donatni. Yorib olgan. Rahmat, u pul hech qachon oshchasi bo'lmaydi. Maza qilganman, bo'lmaganda bo'lmaydi. Lekin donatdan Abdumalik akadan ancha oldindaman. Abdumalik akam shifu bilasizlar. To'g'ri, shu narsa men o'zim ham guvohim bo'lganman, lekin meni ko'pchilik tanishlarim siz bilan yurganim biladi. Streamdan qancha pul topadi? Shu savollar ko'p beradi. Yo'q, buni stabil narsasi yo'q-da. Deylik, bir kun men telefondan yaxshi tushunmayman. Instagramda ham hozirgacha yaxshi tushunmayman. Abdumalik aka telefonimni oldi-da. Shunaqani o'zi ochib bergan, tirishili o'zi. Nima bu deyapti, baqiryapti, so'kinyapti. Bu qanaqa bu? Nima bo'pti desam, men deyapti, вообще deyapti. Qanaqa summa bu deyapti. Xullas men streamda rozada boshlaganman 2 yil avval. Streamer desa men kulyim qilsaydi. Streamer bo'lib tug'ilmaganman. Shu jinni ketdi gaplarimiz bor, hayotda gaplashib yuradigan gaplarimiz, shuni kontrda gapirsa odamlarga ma'qul keladi. Men o'zim hech qachon o'zgartirib olmayman, Instagramda ham, YouTube'da ham. Qanday bo'lsam shundayman. Bitta katta, yosh katta odam desa ham shundayman, boshqa odam desa ham shu bir xilman. Endi Abdumalik aka ko'ryaptiki, devordi. Shunda ko'rganimizda shu 5 oydamikin, 6 oyda $11,000 pul tushgan ekan menga. 6 oyda $11,000. Shunaqa 5-6 oyda. Undan keyin yana bo'lgan, ularni ko'rish hozir ham bilmayman. Eng ko'pi bitta streamimda 40 million pul tushgan. Shu 12 soatmi, 13 soat ichida 40 million pul tushgan. Eng rekordim top 5 tushib bo'lgan. Zuliyalardan tushib turadi. Endi u boshqa tema. Bu qanaqa tema u? Bir kun endi ko'chada yursangiz tanishimiz o'zimizni juda ham yaxshi qiz, o'g'il bola bo'lish kerak edi o'zi. Bir kun yozib qoldi, donatorlar keldi deb hazillashib, ular kuluvchi bor. Uydagilar qilyapti, olmayotgandim. Uydagilar ham YouTube'ga kirib qoldi. Keyin u donatorlar keldining pasiga kelin yozyapti. Atchaga bunday qilib turgan anaqani. Keyin dedim, "Pishdeni" dedim, hazillashib, "Podyezdda qolaman ekan, bunaqa dedim. Zuliyam yo'q ishkal qildi desam, bizni podpischilar g'irt o'zim. Hazilni zo'r ko'tarishadi. To'g'ri lekin. Menga nisbatan ham zo'r hazil qilishadi. Tipa men YouTube'dagi, Instagram'dagi podpischilarim bilan o'ta qalinman. Bir-birimizni tanimasak ham, ko'rmasak ham, podpisligimni men bilan gaplashib boshladimi, gapimizga tushaveradi. Chunki meni ham bilishadi, men ham ularni o'sha bilaman. 3,5 million donat tushdi o'xshi. Ashanaqada, shu bittasi yozyapti, uyga keling, menikida qoling deb xullas Zuliya nomidan
yarim soat tinmaydi ana to'yga. Endi qo'yaverasiz. Shunaqa deb podezda qo'yganman. Menimcha tepib o'chirishlar ham shu kuni boshlanadi. Lampochkani tepishlar ham aslida boshlagan. Hop. Obunachilaringiz, masalan, endi sizni ko'rishganiga bitta sabablaridan bittasi shu qiziqarli gaplaringiz. Vodiy pitak deb qo'yishadi. Endi meni bilasiz, hozir ham gapiraman. Buyis pitak opotda stoyanka oilaviy parkovkasilar deb ashla. Bizda yoshligimizdan gap bor edi. Bir narsa desa, buyis opotda shunaqa gap bo'lardi. Shu gapim trendga chiqqan. Keyin hozirgi agar ko'rgan bo'lsanglar, Vodiy pita deb yozdirdi. Moshtalar ko'p turgan ekan, biz boshlig'imiz sherigim taksida kelyapti ekan. Kelsa, aka, Vodiy pitak mashinaga ko'chib qoldim endi. Fura ham turgan ekan, endi mashinadan ketamizmi degan. Keyin advos deyapti kelib, hali taksiga ko'rsiz deydi. Men ham aytgim keldi, bu yuz Vodiy pitak degim keldi deb kulyapti. Endi shunaqa qiziqarli holatlar bo'ladi. Bu gapingiz o'sha hammaga ham qiziqarli. Ashuncha streamga kirib turib ham bitta odam baribir shu gapni yozadi. Shuni eshitgisi keladi. Qumsab qoladi. Streamda shunaqa odamlar bor, jigar. Men hech qachon ikki dunyo birinchi o'zim urushadigan ish qilmayman. Birov bilan hazillashsam ham haddimda, me'yorimda hazillashaman. Menga nisbatan biron nima bo'lmasa, shunaqa rosa hozirgi holatda oldin so'kardim, hozir negativ yozganlarni ayasini telefondan ko'radigan qilib qo'yapman meni bemalol. Aya berib turing telefoningizni. Ha o'g'lim nima bo'ldi desa? Havo deb bitta cho'rni tiqib qo'ydi dedi. Savol. Gapbarni oldiga jo'nataveramiz. Abdulbosit aka ham odamning dushmani bo'lgandek, Vodiy pitani ham dushmanlari bormi? Hech kim o'zimga dushman deb bilmayman. Men o'zi raqobatga qandaydir yo'q, men dushmanim yo'q, gap qisqasi. Hop, shu paytgacha yaqinim deb bilgan odamlaringiz orqangizdan so'yib ketgan. Qaysi birini aytayin deydi. Endi biz katta odam bo'lib bir bo'laman. Endi hammani o'zini ichida bo'ladi. Ha, juda endi hammada ham odatiy hol bo'lib qolgan bunaqa narsalar. Bo'lgan. O'zi sanali qadrdonlarim bor. Alloh bergan, enam tug'ib bermagan bo'lsa ham Alloh bergan aka-ukalarim bor. Inshaalloh aytdim-ku, bandasidan bir narsa kutmayman. Bo'lib qolsa ursam bo'lamiz. Shularning ichida sizni eng qiyin holatga tushirib qo'ygan kim va nima ish qilgan? Yo'q, meni bandasi hech qiyin ahvolga tushira olmaydi. Aytganimdek, bir o'rtada bir shu katta qarzga kirib qolganmiz. Ayrim sabablarga ko'ra men aloqam yo'q. Shunda jicha qiyinchilik bo'lgan. Summa ham juda katta edi. Shuni uzganda jicha qiynaldik. Undan boshqa holatlarda men aytibman-ku, o'zimni xafa qildirib beradigan odam emasman. Lallab turmayman, birov bir narsa qilsa. Oxirgi savollarimiz yoshlarga yoki yangi chiqishga harakat qilayotgan blogerlarga beradigan eng yaxshi tavsiya maslahatlaringiz. Menimcha biz hali maslahat beradigan darajaga kelmadik. Hayotdan kelib chiqqan tajribam birinchi o'rinda boy bo'lmoqchi bo'lsa, ko'pchilik boy bo'lishni xohlaydi. Silay rahmni kuchaytirish kerak. Bu oltin qoida. 10 ming so'mingiz bormi? 8 ming so'mini ota-onangizga sarflang. Alloh umrini to'ldirib beradi. Yaqinlaringizdan ko'proq xabar oling. Yordamga muhtojlarga birovga aytmay yordam qiling. Nimadir ish qilmoqchimisiz, shu ota-onaning duosi bilan, odamlarning roziligi bilan hech bandasini rozi qilib bo'lmaydi. Misol men do'stman deb yuribman masalan deylik. Men ichimni siz bilmaysiz, siznikini men bilmayman. Deylik, o'rtamizga deylik 2000 dollar pul tushdi, ikkimiz teskari bo'lib ketishimiz mumkin. Shuning uchun hamma bilan istirobga do'st, aka-uka, ota-ona, opa-singil. Silay rahmda ish ko'p. Islomiy yechim shu. Bitta ukamiz yaqinda so'rab qoldim. Aka dedi, bitta sohaga kirdim dedi. Shu sohada dedi, eng zo'riman dedi. O'zbekiston bo'yicha bitta menda raqobatchim bor dedi, birinchi o'rin dedi. U meni birinchi o'rin dedi, men uni birinchi o'rinman dedi. 1 yil ichida shuncha bo'lib ketdim dedi. Yo'q, bo'lish mumkin emas dedi. Rostdan dedi. Uka ko'p narsaga mehnat qilib erishib olmaydi-da. Keyin uka dedim, siz dedim
Nima ishingiz bor dedim. Qanaqa bitta amalingiz bormi dedim. Bilmasam dedi. Keyin yo'q, ota-onangizga ham, aka-ukangizga nima? Bitta dedi opam bor dedi. Opamga dedi. So'ramasa ham kartasi bormi endi deyapti, pullar tushirib beraman deyapti. Ko'rishganda pul beraman. Xullas, yaxshi ta'minotlarni qilib, sovg'alar bilan ko'p berar ekan. Opasi rosa xursand bo'lib yig'lab duo qilar ekan. Shundan o'rnak oldim. Inshaalloh men ham qilishga harakat qilaman. Iloji boricha berganga Alloh beradi. Shuning uchun uka haligi faqat ishdan, ertamandan kechgacha ishlayapman, bo'lmayapti emas. Buni sabablari bo'ladi. Kimdir haligi Xudo kutmagan joyingdan beradi deydi, shu ishlarda kutmagan joyingizdan beradi. Meni bir yillari topgan pulim ishlatgan rasxotimdan 2-3 barobar ko'p edi agar matematikaga oladigan bo'lsak. Qanday yetayotganiga hayron qolardim. O'zimga hech qachon ishlatmaganman, o'zimga kiyim olib kiymaganman, oshda yeb ichib olmaganman. Nu farzand ko'p, alohida yashayman. Ota-ona, yana undan tashqari qanday urug', opodda xabar olish kerak. Shu topayotgan pulingiz yetmashi kerak. Nu Alloh baraka bersa yetadi. Shuning uchun maslahatim yoshlarga sinalgan, 100 million martalar sinalgan ota-onasiga yaxshilik qilsin. Abdulbosit aka, shu bilan sizga beradigan savollarimiz tugadi, intervyumiz ham tugadi. Bu birinchisi aka, kamchiliklar bo'lsa yoki berilgan savollarda xatolar bo'lsa, sizdan va obunachilardan uzr so'rab qolamiz. Yo'q. Mana ukajon, birinchi qadamni boshladingizmi? Dakansa keting. Gapirganlar gapirib qola oladi. Inshaalloh jigarlar, poddeshka qilinglar. Oson emas, bitta odamni kelib, o'tkazib, kameraga savol berib, bu narsa ko'nmaydiganlari bor. Shunchalik harakat qilyapti. Inshaalloh men ham qo'limdan kelgancha ukam poddeshka qilaman. Sizlar ham poddeshka qilinglar, chunki bitta arzimagan, bitta bosib qo'ygan layklar, malades deb yozib qo'ygan kommentariyalar ham motivatsiya berib yuboradi. Shuning uchun jigarlar katta kichigi bo'lmaydi, yaxshilikni gazini bosinglar. Daron zo'r narsa o'ylabsiz. Qiling, hali katta natijalar sizdan kutib qolaman men. 1 yildan keyin siz bilan addushi yana bitta suhbat qilamiz. Men ham boshqa sastiyanada, siz ham boshqa sastiyanada kelishib oldik. Yangi yilga 1 oy qoldi. Yana 12 oydan keyin ko'rishyapmiz. Davay aka. Mana akamiz Abdulbosit akadan kerakli maslahatlarni va motivatsiyalarni oldik. Endi motivatsiya sizlarning navbatinglar. Obuna bo'linglar, komment yozinglar va like bosishni unutmanglar. Albatta bundan keyingi mehmonimiz kim bo'lishini istaysizlar, izohlarda yozib qoldiringlar.